Joriy yilning 15 iyul kuni tongda Nexia uch rusumli transport vositasi bilan bog'liq holat qayd etildi. Navbatchilik qismiga kelib tushgan ma'lumotga ko'ra, voqea joyiga yetib borgan mas'ul xodimlar ushbu hodisaning sabablarini o'rganishdi. Xo'sh, jabrlanganlar bormi? Joriy yilning 14 iyuldan 15 iyulga o'tar kechasi tongi soat 3:30 larda Buxorolik 37 yoshli fuqaro Nexia 3 rusumli avtomashinasida Navoiy shahri Alisher Navoiy ko'chasi bo'ylab harakatlanib borish jarayonida bir qancha qo'pol qoida buzarliklar sodir etganlik holati kuzatuv kamerasiga muhrlangan. Qarmana tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega M37 avtomobil yo'li kesishgan chorrahada svetoforning taqiqlangan qizil chirog'ida harakatlanadi va Cobalt rusumli transport vositasi bilan o'zaro to'qnashadi. Bu ham yetmaganidek, yuqori tezlikda harakatlangan ushbu haydovchi uchu boshqaruvni yo'qotib, shu atrofda joylashgan spirtli ichimliklar sotiladigan do'konga borib uriladi. Holatga oydinlik kiritish maqsadida voqea joyiga yetib borgan yo'l patrul xizmati xodimlari haydovchini spirtli ichimlik iste'mol qilganlikda gumon qilib, alkotester tekshiruvini o'tkazishadi. Holat esa hayratlanarli. Spirtli ichimlik iste'mol qilishga qilib o'zi yetmaganidek oila a'zolari hayotini xavf ostiga qo'ygan haydovchiga nisbatan Karmana tumani yo'l harakati xizmati guruhi xodimlari tomonidan tegishli tartibda chora ko'rilib, hujjatlar sud idoralariga yuborildi.